O'rtoqlar, mana bu ikkinchi qismi bo'ladi. Xo'p, bilmayman, hozir keldim. Qandaydir konsertlar bo'layaptimi deyman. Kirib aylanamiz hozir. Mashinalar ko'p ekan. Asta o'tamiz bo'lmasa. Bayram tugab chiqdimi? Kech qolganda kirib keldim, nima bo'ldi? Asta aylanamiz mana shu tomon. Hoppa, asta. Konsert boshlandimi, tugadimi? Endi boshlanyapti. Qarang, aka, zo'rmisiz? Zo'rmisa, sog'lig'i yaxshimi? Konsertimiz endi boshlanyapti ekan. Odamlar ko'p. Ko'p qizlar, chopadigan qizlar. Qanday? Hop, asta boramiz. Tomonda. Lekin yana fantam baribir yonig'mas. Bir salqinda barib aylanish boshqacha. Kimdir gapiryapti hozir. Akala. Bugun stadionda mana rahbarlari Turon stadionida. Lekin o'yin bilmayman, bormi yo'qmi? Bormi bugun? Yaqin olay aka. Qani nimalar bo'lyapti bir ko'ramiz. Ishchilar xodimlari. Umidjon, sog'lig'i yaxshimi? Charchamaysizmi? Tinchmi? Aylanib yuribsiz. Nima bo'layapti? Ha, nima kirmadilaringa? Bo'ldi. Nima bo'layapti berdi hozir? Buyumlar, motokultivatorlar, o'sha payvonlovchi apparat deymizmi? Yoki bir inkubator. Shu kabi mahsulotlar biz mana muhtaram prezidentimiz tomonidan yaratilgan imkoniyatlardan foydalanib subsidiya sifatida biz sizlarga o'sha keyingi faoliyatingizni boshlashingiz uchun shularni taqdim etamiz. Bundan maqsad nima? Albatta, avvalambor oilangizda tinchligini, xotirjamligini saqlash. Undan to'g'ri oqlana foydalanib daromad keltirish. Qoraqo tomonda O'zbekiston. Buni izida agar siz mayda-mayda summa bilan agar hisob-kitob qiladigan bo'lsangiz, yil davomida qancha daromad topishingizni agar siz hozir hisob-kitob qilsangiz, bundan siz to'g'ri ma'noda foydalanasiz. Bu sizga sovg'a tariqasida emas, sizga ishtirok tariqasida beriladigan bir mukofot deb qabul qiling. Shuning uchun hozir har bir sektorga alohida olingan bu adolat nuqtai nazaridan to'rtta sektorga teng taqsimlanib o'sha mahsulotlar olingan. Bugun qaysi bir sektorga ko'proq, qaysisiga kamroq emas. Yoshlarimizni talabidan, ehtiyojidan kelib chiqib qilinayotgan bu islohotlar bu. Shuning uchun hozir shu navbat bilan bitta-bitta chaqiriladi. Har bir sektor rahbari, sektor rahbarlarimiz shu yerdalar o'zlari o'sha mahsulotlarni o'zimiz har biringiz qo'limizga tutqazamiz. Bundan to'g'ri foydalanib, albatta buni izidan so'rov bo'ladi. Tanish yoshimiz qanday bundan foydalanadi? Ertaga bu yoshimiz qanchalik manfaatdor bo'lsa, keyingi yoshlarimizga ham xuddi shu narsani bersak, to'g'ri bo'ladimi, yo'qmi degan fikr paydo bo'ladi. Sizni orqangizda yana qancha yosh ishda bo'lishini tasavvur qilib, o'ylab, hisob-kitob bilan buni yuritadigan bo'lsangiz, bu qolgan yoshlarimizga ham bevosita ta'sir qiladi. Barchangizga rahmat. Albatta, muhtaram mehmonlar, muhtaram prezidentimiz tomonidan yoshlarga berilayotgan e'tibor davlat siyosati darajasiga ko'tarildi.
Ayniqsa mana shu so'nggi yillarda mamlakatimizda yoshlar uchun amalga oshirilayotgan islohotlar biron yilda bo'lmagan. Nafaqat biron yillarda, balki mana shu boshqa respublikalarda ham bizlarning yoshlarimizga berilayotgan e'tibor darajalik e'tibor berilmayapti. Qarang, bugun bizni respublikamizda har bir yosh e'tibordan chetda emas. Keling, vaqtni nuqtai nazardan o'zini o'zi band qilish uchun yoshlarga mana shu guvohi bo'lib turganingizdek mana shu sovg'alarimizni topshirsak. Shubaqov Kamoliddin Jumanazar o'g'li, mini inkubator, Dehqon mahallasi. Marhamat, ism familiyasi o'qiydigan chiqqanlar marhamat sahnamiz markaziga chiqib kelasiz. Xushboqib Kamoliddin Jumanazar o'g'li, mini inkubator, Dehqon mahallasi. Agar shu yosh o'zi bo'lmasa mahalla raisi, marhamat. Xushboqib Kamoliddin. Eshmamatov Islom Ibrohim o'g'li, motokultivator, Dehqon mahallasi. Mana motokultivator aytayotgan so'raganlarga yoshlarimizga o'zini band qilish uchun uni har bir sektor rahbarlari bepul tarqatadi. Anvar Jo'ra o'g'li, mini inkubator, Dehqon mahallasi. Dehqon mahallasi. Pardayev Baxtiyor G'afur o'g'li, mini inkubator, Dehqon mahallasi. Marhamat, sahnamiz markaziga taklif qilamiz. Pardayev Baxtiyor G'afur o'g'li. Xurramov O'ral Sodiq o'g'li, karcher yuvish uskunasi, Dehqon mahallasi. Dehqon, qayerga chaqir tepasi? Xurramov O'ral Sodiq o'g'li, marhamat, karcher yuvish uskunasi. O'rtoqlar, mana Dehqon mahallasini so'raganlarga mana mahalladoshlaringiz. Faqat Xurramov O'ral Sodiq o'g'li, karcher yuvish uskunasi, Dehqon mahallasi. Nechinchi sektor beryapti buni? Birinchi sektor bu prokuratura sektori. Muxtor Norqulov Baxtiyor o'g'li, marhamat, motokultivator, kichik Jonchaka mahallasi. Kichik Jonchaka. Norqulov Muxtor Baxtiyor o'g'li, motokultivator, kichik Jonchaka mahallasi. Muhammadiyev Nurul narxi 6.5 million ekan mana. Sizlar kooperativi bilan taqdirlanadi, marhamat. Muhammadiyev Ma'ruf Husan o'g'li, Svar kooperativi bilan taqdirlanadi. Chinor mahallasidan. Muhammadiyev Ma'ruf Husan o'g'li, Svar kooperativi bilan taqdirlanadi. Chinor mahallasidan. Marhamat, sahnamiz markaziga taklif qilamiz. Umirov Olim Ergash o'g'li, Svarka apparati bilan taqdirlanadi, kichik Jonchaka mahallasi. Hayda. Tez chiqamiz. Ketdik, hayda. Jo'raqobilov Ulug'bek Qurbonnazar o'g'li, Svarka apparati, kichik Jonchaka mahallasi. Bayram-ku bugun. Ochildiyev Ro'zi Muhammad Xolmo'min o'g'li, motokultivator, Mustaqillikning 22 yillik mahallasi. Marhamat. Xolboyev Begzod Chor o'g'li, Svarka apparati bilan taqdirlanadi, Mustaqillikning 22 yillik mahallasi. Rasmni chiqamiz rasmiga. Safarov Husayn Mamayusuf o'g'li. Mamayusuf o'g'li. Karcher yuvish uskunasi, marhamat. Mustaqillikning 22 yillik mahallasi. Bu Xoshmatov Doston Ro'zimurod o'g'li, mini inkubator bilan taqdirlanadi, Mustaqillikning 22 yillik mahallasi. Asomiddinov Abdurov Abdumo'min o'g'li, Svar kooperativi bilan taqdirlanadi, Mustaqillikning 22 yillik mahallasi. Mini inkubator ekan, uni tuxum qo'yib jo'ja ochirsa bo'ladi. Abdurov Abdumo'min o'g'li, Svar kooperativi bilan taqdirlanadi, marhamat.
Hasan Og'abek Shukratov. Svarka apparati bilan taqdirlanadi mustaqillikning 22 yilligi. Kemirim Shahboz Aliqulov. Svarka apparati bilan taqdirlanadi Beshkappa mahallasi. Marhamat. Mamarajabov Nizomjon Normo'min o'g'li. Karcher yuvish uskunasi bilan taqdirlanadi Dehqon mahallasi. Mamarajabov Nizomjon Normo'min o'g'li, marhamat. Mavlonov Bekzod Menglimamat o'g'li. Mavlonov Bekzod Menglimamat o'g'li svarka apparati bilan taqdirlanadi. O'g'illar bilmaganlar bilib olsin, o'zini o'zi band qilish uchun bu. Mashina ovoladi, keyin xullas o'ziga o'zi ishlaydi. Mamarajab Nizomjon Normo'min o'g'li Karcher yuvish uskunasi. Men chot ko'chlarni biraman. Mashinani zo'r ishlar. Aytaman. Marhamat, 2 sektor hududidan Rizayev Bobir O'rin o'g'li. Svarka apparati bilan taqdirlanadi, marhamat. Rizayev Bobir O'rin o'g'li, Do'stlik mahallasidan svarka apparati bilan taqdirlanadi. Bu bola rasm chiqdi bu bola. Narzullayev Dilmurod Usmonov. Parti rasm chiqdi deydi. Matokultivator bilan taqdirlanadi. Marhamat. Rasmga olaylik rasm. Rasm chiqdi bola shu. Narzullayev Dilmurod Usmonovni Do'stlik mahallasidan matokultivator bilan taqdirlanadi. Samadov Islomiddin G'ani o'g'li. Xatib Qahramon mahalla fuqarolaridan motokultivator bilan taqdirlanadi. Marhamat, sahnamiz markaziga taqdim. Menga ham bitta bersa edi zo'r bo'lardi, lekin menga bitta kamera bersang bo'lardi. O'zini o'zi band qilish. Qayerga? Bitta kameraga. Shukratjon Faxriddin o'g'li. Yozaman endi bu safar. Qahramon mahallasidan o'zini o'zi band qilishda kamera. Apparati bilan taqdirlanadi. Marhamat. Xatib Qahramondan egan shu. Xodirov Shukratjon Faxriddin o'g'li. Dori sepish uskunasi bilan taqdirlanadi. Dori sepish qaniga? Mana. Yo'q, bu emas. Mana mashina qildi. Dori sepish o'na ekan, o'na bitta. Mana dori sepki. Amak rasmga. Akromov Husan Xolmurod o'g'li, Obzarang mahalla fuqarolaridan svarka apparati bilan taqdirlanadi, marhamat. Qo'qo xafa yo'q, nimaga ursanmas? Sayfullayev Atabulla Lutfullo o'g'li. Obzarang mahalla fuqarolar yig'inidan svarka apparati bilan taqdirlanadi. Bo'ldi bu o'tin. Boboqulov Iqrorshoh Mahkam o'g'li svarka apparati bilan taqdirlanadi Obzarang mahallasi. Rasmga, rasm. Yo'ldirish. Haytaliyev Abduhamid Abdujabbor o'g'li Xomchi mahalla fuqarolar yig'inidan svarka apparati bilan taqdirlanadi. Soatov Jo'rabek O'roq o'g'li Malandiyon mahallasidan svarka apparati bilan taqdirlanadi. Qani Malandiyon? Kim? Biz band qilgan shaxsga kiradi. Yo'q. Karimov Mirsaid Husanjon o'g'li Malandiyon mahallasidan svarka apparati bilan taqdirlanadi. To'raqulov G'iyosiddin Hasan o'g'li Malandiyon mahallasidan svarka apparati bilan taqdirlanadi. Zikrullayev Shamsullo Ro'ziqul o'g'li Malandiyon mahallasidan svarka apparati bilan taqdirlanadi. Muhammad Dolimov Azamat Abdulhamid o'g'li svarka apparati bilan taqdirlanadi Yangi Kuch mahallasidan. Ubaydullayev Feruzbek Abdujabbor o'g'li Yangi Kuch mahallasidan Mega Dubovka bilan taqdirlanadi. Marhamat. Qanaqadir tashkil etishlarini so'rashadi. Mahmudov Otabek Mahmarajab o'g'li Istiqlol mahallasidan svarka apparati bilan taqdirlanadi. Marhamat. Adrashda aka. Shular sal darro qilsam bir kam tushadi. Hozir bu yerda nima bo'lmayapti.
Hamroyev Suhrobjon Komil o'g'li svarka apparati bilan ta'dirlanadi Istiqlol mahallasidan. Marhamat. Hamroyev Shahboz Ikromqul o'g'li Istiqlol mahallasidan svarka apparati bilan ta'dirlanadi. Marhamat. Karimov Islombek Baxtiyor o'g'li Istiqlol mahallasidan mototkultivator bilan ta'dirlanadi. Marhamat. Mana shunaqa o'rtoqlar. Zoirov Azamatjon Abdug'afforov Yangi Ro'zg'or mahallasidan svarka apparati bilan ta'dirlanadi. Jumayev Abrorjon Doniyorbek o'g'li Yangi Ro'zg'or mahallasidan svarka apparati bilan ta'dirlanadi. Anvarjonov Sanjarbek Suratbek o'g'li Yangi Ro'zg'or mahallasidan mototkultivator bilan ta'dirlanadi. Oho. Anvarjonov Sanjarbek Suratbek o'g'li Yangi Ro'zg'or mahallasidan mototkultivator bilan ta'dirlanadi. Jo'raqulov Doniyor Baxtiyor o'g'li mototkultivator bilan ta'dirlanadi Yangi Ro'zg'or mahallasidan. Normuminov Muhriddin Bahodir o'g'li Yangi Ro'zg'or mahallasidan bilan ta'dirlanadi. Xolodes. Azamat Muhammadiyev Sharofiddin Xoliq o'g'li Tojikobod mahallasidan svarka apparati bilan ta'dirlanadi. Yalon tavol. Ha, yashadi Azamat. Azamat Qudratov Asad. Kuchaydi Azamat, kuchaydi. Asadulloh qizi Tojikobod mahallasidan mega duxovka bilan ta'dirlanadi. Marhamat. Alixonova Qizlarxon Zoir qizi Yangi hayot mahallasidan mega duxovka bilan taqdirlanadi. Marhamat, sahnamiz markaziga taklif qilamiz. Mana. Demak, muhtaram mehmonlar, sovg'a olgan yoshlarimiz, ketib qolmaysizlar. Albatta, bugungi festivalimiz juda yuqori saviyada o'tkaziladi. Nimagaki bugun nafaqat tumanimizdagi san'atkorlar, balki O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan san'atkorlarimiz ham shu yerda. Shu yerdami? Xudoynazarov Gulmira O'rozali qizi mototkultivator bilan taqdirlanadi Fayzova mahallasi. Qani ular? Marhamat, 3-chi sektorga navbatni beramiz. Xudoynazarov Gulmira O'rozali qizi mototkultivator bilan taqdirlanadi Fayzova mahallasi. Bu ichki ishlar sektori. Hozir tomonlarda ham. Marhamat, sovg'a olganlar meni oldimdan kelib turishaveradi. Sovg'a olganlar oldimga keladi. Demak, marhamat, Xudoynazarov Gulmira O'rozali qizi mototkultivator bilan taqdirlanadi Fayzova mahallasi. Bu akaniki hammasi tayyor ekan, egalariga berib bo'lgan ekan. Chotka ekan. Mana 4-chi sektor, akaniki soliq sektori. Ana u separator ekan u. Separator sutlarni nima qiladigan? Santa u. Mana uni nima ekan? Mana yerda vulkanizatsiya ham bor ekan. Qayta olib ketaman. Marhamat, 4-chi sektorga navbatni beramiz. Ahmedova Ozodaxon Ilhomjon qizi. Erkinlik mahallasidan mega duxovka bilan taqdirlanadi. Marhamat. Ozoda qani, kimniki? Samadova Umida Toshpo'lat qizi.
Mega duxoba bilan ta'minlanadi erkinlik bor. Mega duxoba Salohov Saloh Safar Bozorovich. Kraska sifatgan kompressor bilan ta'minlanar ekan yoshlik mahallasi. Marhamat. Safar Saloh Bozorovich, marhamat. O'rtaroq, ha. Ha, shunday qo'yinglar hamma. Bular, bular. Qanday olmaymiz? Yo'q, Murod Maratov. Svarka operator bilan ta'minlanadi O'zbekiston mahallasi. Saidov Husan Umidjonov Svarka apparati bilan taqdirlanadi O'zbekiston. Endi ham blogerlarni ham olaylik mana blogerlar mana shuncha blogerlar ham. Rahmatullayev Davlatdiyor. Shovga qilyapti mana. Rasmga tushiryapti mana. Nata Kutvati bilan taqdirlanadi. Marhamat. Rahmatullayev Davlatdiyor Abaylov. Nata Kutvati bilan taqdirlanadi. Xullas. Hamda Xudoyberdiyev Muronshoh. Xudoyberdiyev Muronshoh Svarka apparati bilan yoshlik mahallasi. Marhamat. Kutilmagan bayram bo'ldi-ku. Abdurashdaga. Aka bir savolga javob beringda, bular o'zini o'zi band qilishmi? Bu asosan bunday. Ishsiz degan, qandaydir Xullas yoshlarimizni bilan ta'minlash, o'zini-o'zi boshqarish. Umuman qisqa va lo'nda qilib aytganimizda, hozirgi paytdagi o'sha davlatimizning yoshlarga berayotgan imkoniyati, masalan, bitta duxovka misolda oladigan bo'lsak, bitta duxovkaning bir oylik daromadi o'rtacha hisoblanganda mutaxassislarning fikriga ko'ra, albatta yoshlarimizga mana shunday sovg'alar muborak bo'lsin deymiz. Daromad bo'ladi. Yana bir bora daromad bo'ladi deganda u nom pishiradi o'shanga. Yana bir bora barchangizga mana shu festival muborak bo'lsin. Ilohim yurtimizga ko'z tegmasin. Undan tashqari misol, demak, diqqat qaratamiz. Ajoyib festivalimizni boshlaymiz. Sahnamiz markazga elimizning xushovoz xonandasi Nigorabona Jo'rayevani chiroyli kuy qo'shiqlaridan navbatni bersak-da, barchangizni raqsga taklif qilamiz. Sizlar uchun Nigorabona Jo'rayev kuyladi. Marhamat. Erkaklarga mana bunda masalan shundayda dori sepadigan apparat boshqa hammasi o'sha xalqimizni manfaatini ko'zlab ishlaydi. Hammasi ha, buning uchun olish uchun nima qilish kerak? Mana bayram, lekin qo'shig'ini qo'ya olmaymiz. Surxon vohasining yana bir xushovoz xonandasi ajoyib kuy qo'shiqlari bilan o'zining muxlislariga ega bo'lgan ustoz san'atkor Asad Qaliboyevni sahnamizga kiritamiz. Yeah.
asataka-ku. Bayramlar bayram bo'lsin ilohim. Aziz yoshlar bilan tanga imkoniyatlar berilyapti-ku. Men juda xursandman. Mana bugun festival ekan. Farzandlarim o'qigan aziz ustozlar, o'quvchilarim o'qigan ustozlarimiz, ota-onalarimiz nimaga o'ynamaysizlar? Hozir mana Toshkentdan kelgan buyuk san'atkorlarimiz keladi. Biz kuylaymiz. Faqat bugun qancha o'ynasak, kuylasak oz. Chunki aziz o'quvchilarning qo'l qo'ng'iroq qilib, bora bersa mana shu tanga yoshlarimiz festival ekan. Bayramlarim bayram bo'lsin. Davraga raqsga taklif qilamiz. O'ynaysizlar. Qo'shiqlarni eshitamiz. Mehmonlar kelyaptimi? Mama, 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 mama
kış gülüsün. Söz nabatını bana bir rütürgen, ona mihmanlarımız giyen, ona aktörler. Teşekkür ederiz. Asad Karabağ'ın tebrik ediyoruz. Asad Karabağ'ın izle. Rahmat, yine bir bana parça parça gizge bayramı ona keyfiyat kılayımız. Albatta, öyleyemiz ki bugünkü festivalimiz Cüdakhan şurayla boşlandı. Mazmulli devam etmekte. Her bir günün günden farklı bir ordu işledi. Geçen günümüz yaşlı olsa. Bugünümüz bundan da alırak buluşuge her zaman her nasıl ümit kılamız. Bugünkü hareket kılamız. Bu vakit bugün İngiliz'de bugünkü günümüz hem geçen giden de alırak buluşuge her zaman her nasıl ümit kılamız. Şunu da acayip festivalimiz. Yukarıda etkenimizde bugünkü acayip festivalimizde şahrımızdan taşıyıp yürgen Targ'abat grup ham taşıyıp yürdü. Gelin hazır bana şu sahnamız merkezdeki mehmonlarımız bilen tanıştırıp ötüşge icazat bölgesine. Uzbekistan Yozuvchilar Uyushmasi a'zosi Sanjar Tursunov. 49-509 sonli harbiy qism harbiy xizmatchisi Baxshi Muhammad Sodiqov. Guldiroz qarsaklar. Qarsaklar bilan olqishlab turasizlar. O'zbekiston davlat drama teatri aktrisasi, O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Munojat Teshaboyeva. Albatta, filmlarda o'sha siz sevib tomosha qiladigan filmlarda mahoratli kino aktyorimiz, O'zbek milliy akademik drama teatri aktyori, O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Mehriddin Rahmatov. O'zbekiston davlat filarmoniyasi xonandasi, estradamizning yorqin vakili xushovoz xonanda Zafar Mirzo. Viloyat drama teatri aktyori Hamza Xonov. Viloyat drama teatri xonandasi, xushovoz xonandamiz Maqsudjon Usmonov. Hamda O'zbekiston va Tojikiston xalq artisti Mardon Mavlonov. Guldiroz qarsaklar. Muhtaram xonimlar va janoblar, qadrli do'stlar, marhamat qilib ushbu festivalimizni davom ettirar ekamiz. Sahnamiz markaziga O'zbekiston davlat drama teatri aktrisasi, O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Munojat Teshaboyevani guldiroz qarsaklar ustida taklif qilamiz. Marhamat. Assalomu alaykum aziz. Mana shu yig'ilgan yerga yig'ilgan aziz surxondaryolik mehribon insonlar, azizlarim, onajonlar, opajonlar, singiljonlar shu yerga yig'ilgan mana bugun qo'shaloq-qo'shaloq bayram ekan. 25 yillik bitiruv kechasi bayramlar. Hammalar shu bayram bilan tabriklayman, shoshilib qolyapman, shoshilganimdan adashib ketyapman gapimdan. Hammalarga sog'lik salomatlik tilayman. Yurtimizda shunaqa bayramlar ko'p bo'lsin. O'zbekistonimizga hech ham ko'z tegmasin. Ilohim, har doim har kunimiz Navro'z bayram bo'lsin. Bobolarimiz Hazrat Alisher Navoiy aytganidek, har kunimiz Navro'z bo'lsin. İlohim şu bayramlarda qilib berayotgan prezidentimiz Shavkat Mirziyoyevning umrlari uzoq bo'lsin. Hamisha sog' salomat bo'linglar. Bizlar hamisha sizlarga ta'zimdamiz. Qarsaklarga charchab qoldinglarmi? Bugun shansas ekansan. Üstüge sağ etkeliye geldi. Gelin, gelin. Ne?
oling ya. Saçların ak yuva, ak taray sene. Tunda oynaganım uzun sen vatan. Tunda soynaganım uzun sen vatan. Vatan ait men sene. Nedir atayın? Vatanımızga, manaş güzel yurtumuzga köz teymasın. Hanmaylarga omad yormasın. Gudekten sordular niyetini ay. Alam lıf tula koğuşan kız. Yigitten sordular niyetini ay, yanımda güzel bir kirinçek bulsun. Kirinden sordular niyetini ay, yanımda nur tula birinçek bulsun. Onadan sordular niyetiniz ne? Ona dedi hiç uruş kurmasın cahan, hem Özbekistan. İlahım uruştan Allah asrasın. Yurtumuz tinç olsun, asmanımız musaffa olsun, şu farzantlarımızı, külgülerini korup, kursançılığımız devam etsin. Hani sanatkarlarımızı yatırken sizlerle, sizler getirken koşukları koy, niyetleri koy, külerden devam etmemiz. Hem meylerge, sağlık, selametlik var olsun. Ooo, ana fanta notu yaptı. Biraz karsa gelir yok mu? Karsa gelir iştirme yaptı yaşlar. Bugün albatta kuşuluğa bayramı. Yine bir bari parça parça izni bana şimdi ayı yollar. Mübarek bot aylagan fonda kelik. Nabatlı kuşuklar güldastası gibi yersek de sahnamız merkezi gibi. Yelimizin şovoz fonandası estradamızın yorkun vakili. Uzbekistan Davlat Filarmoniyası fonandası. Zafar Mirzo'nu bir güldürüz karsaklar biraz sahnamız merkezi gibi taklif kılsak. Parvoz et kuşuklar yüksel samolga. Zaminden ateşke yorkun bölüp kılacağız. Kaynak yurt taktın saç bir fazlaya ateşten yerelgen tölkünü bölüp kılık. Sizler için Zafer Mirza okuyla. Merhaba. Oğlan var, hoş geldin sizler. Bayramlar mübarek olsun. Çırayla koşullarımız sizler için güler. Barçanın raks geçe olup kılamız var. Koşullarımız sizler için. Ay çok emmem benim. Haydi haydi. Ah!
geçtim arabada. 5 minutam yanmadı. Thank you.
Estradamızın yorkun vakili Zafar Mirzoga Güldiroz harsagilarız. Teşekkür. Muhtaram dostlar, aziz yoshlar keling hozirgi navbatni O'zbekiston yozuvchilar uyushmasi a'zosi Sanjar Tursunovga beramiz. Marhamat. Harsagilarız. Sanjar aka. Xushkelibsiz. Qani Sanjar aka. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Şinam dostlar, dostlar, buradarlar. Kımmatlı vaktanımız, ayarlasın şu bir kegelerin için sürekli tarafına. Yine çok yapılıp, vaktaya olan o imanca sayken bir cüm şöyle okuverin, olar mı? Umurumda cüce kök yolgan yapardım. Vadalar ayladım, çok geçiştim tız. Vaktimden intizar buldu kanca tız. Men esa sevmasdan o'tkizdi kirdim. Ortga boqishga ham qo'rqaman endi. Ortga boqsam qalbim kengayib berar. Istaklar tug'ildi, istaklar so'ndi. Men kezgan bo'lmadim. Men sevgi eng baland shoxdagi olma. Men parcham tarqindim, yetmadi qo'lim. Senga baxt tilayman, mayitim bo'lma. Ko'ylaring tayyor bo'lsin sevgi. Ota aqdim chiroqlarim. Xo'pmi? Xo'pmi. Qurg'oniga borim to'kkan otajonlar, farzandiga jonim tikkan otajonlar, begoyim deb pardonlagan sizlarni, o'g'liga ot bo'lib cho'kkan otajonlar, yurak olov yoqdan 21-dan. Bizning yoshlik oltinligi siz tufayli, dasturxonlar to'kinligi siz tufayli. Siz Rossiyadan edi, dadam Rossiyadan edi. Otajonlar, bizni etsak sizga borib tegar ekan, bizga shukrli sizga qon jigar ekan. Otaj bo'lsa bolalik ham tugar ekan. Endi syomka qilib yursangiz Madoyingiz bo'lsa qarzi madoyingiz payg'ambarning nidosidir nidoyingiz biz ko'karsak ko'kartirgan duoyingiz qizlarning kasbi emas solih o'g'il bor ko'nglini so'r otani yonida yur xizmatini qil otani 30 o'g'il boqolmaysan bir otani yerdek qo'rqsor ko'pdek ulkan otajonlar qo'rg'oniga borib to'kkan otajonlar farzandiga jonim tikkan otajonlar begoyim deb ardoqlagan qizlarini o'g'liga ot bo'lib cho'kkan otajonlar rahmat e'tiboringiz uchun tashakkur deymiz Sanjariga rahmat kattakon muhtaram mehmonlar qadrli do'stlar ajoyib festivalimiz juda chiroyli boshlandi juda mazmunli davom etmoqda keling davom ettirgan holda hozir sahnamiz markaziga estradamizning yorqin vakili xushovoz xonandamiz viloyat drama teatri xonandasi Maqsudjon Usmonovni taklif qilsangiz chiroyli qo'shiqlarga siz azizlarni raqsga ham taklif qilamiz sizlar uchun Maqsudjon Usmonov kuyladi marhamat avvalambor assalomu alaykum aziz muxlislar barchalaringizni bayramlar bilan chin qalbimdan tabriklayman mana shunday go'zal o'zbekistonimiz bor mana shunday go'zal o'zbekistonimizga chiroyli bayramlar yarashadi bayramlarimiz muborak bo'lsin chiroyli qo'shiqlarimiz sizlar uchun marhamat barcha mehmonlarimiz davriga chorlaymiz marhamat qo'shiqlarimiz
bir umur halkımızın hizmetine göre rahmet soğuk. Mahzucan, Sumarovka, Güldüroğaz, Karsakiler, Karsakiler işlerini yaptı. Yaşlar. Rahmet. Muhtaram mehmonlar, kadirli dostlar, acayip festivalimiz devam etedi. Albatta hammamiz televideniye orqali Baron, Qaytar dunyo, Kanoza filmlarini ko'p bora ko'rganmiz. Maktablarda ham video projektorlar orqali namoyish qilindi shu filmlar. Qarang, mana shu filmlarda ajoyib rolni ijro etgan ajoyib kino aktyor, viloyat drama teatri aktyori Hamzaxon ham bugun kechamizning aziz mehmoni. Gulduroz qarsaklar bilan sahnamiz markaziga ajoyib aktyorimiz Hamzaxonovni taklif qilamiz. Rahmat. Assalomu alaykum. Aziz, mana shu kunlarda, yaxshi kunlarda, tinch kunlarda siz bilan birga bo'lganimiz mana shu bog'ni to'ldirib turgan aziz mehmonlarimiz. Azizlar, shoir xalqi faqatgina ish haqida kuylaydi, kuygani haqida aytadi. Muhabbatining, ma'shuqasining bevafoligi-yu uning ishqida kuygani haqida kuylaydi. Biz aktyorni ijro qilishga harakat qilamiz, lekin baribir shoirni dardini chiqarib bera olamizmi, yo'qmi? Buni tomoshaga qo'yamiz. Bizlar bugun davramizda anchagina san'atda xizmat qilgan, san'at yo'lida e'tiborlarga erishgan aziz san'atkorlarimiz borki, biz ular uchun mezbonmiz. Mehmonlarimizni qadrlaylik. Ular chiqib qo'shiq aytsa, ularni qo'llab-quvvatlaylik. Sizlarga cho'lpondan bir she'r aytgim keldi. Bir tutam sochlaring mening qo'limda. G'ijimlab o'payman. Yo yerga sochay. Sir deb saqlaganing mening qo'limda. Sir deb saqlagan bo'l. Yo yerga sochay. Sochilgan sochingday sochilsa siring. Anor yuzlaringni kimga tutasan? O'zing ku, ularda vafo yo'q deding. Nega ularni ta'qib qilasan? Ochilgan qo'lingda to'lmagan tamom. Yurakdan hech bir his o'tkazmasa, menga yaqinlashma. Ey tirik bo'lsa, sevdim deganlari yolg'on bo'lsin. Bolalik gashtirib bola bilmaydi. G'am anduh shashtirib bola bilmaydi. Kattalar qumsaydi bolaligini. Bolalik gashtirib bu bola bilmaydi-da. Kimniki bu? Yopmay yuboring. Azizlar, bir ozgina mavzudan chetlashib olamiz. Elimizni suyukli san'atkorlari degan mavzuni ochdim. Men yaxshi ko'rgan, men sevib tinglagan, men doimo ijodini kuzatib shu kunlarda mana shu sizlar bilan birgalikda uchrashib turgan aziz san'atkorimiz bor. Bu insonni har ikkala respublikada, nafaqat ikkala respublika, butun sharq olamida juda yaxshi bilishadi. Bu kishiga xalq o'zi unvon berib qo'ygan. Shiru shakarchi xolis. Har ikkala respublikada, ham O'zbekistonda, ham Tojikistonda xizmat ko'rsatgan artist Mardon Mavlonovni sahnaga chiqarmasam nima deysizlar? Chorlang, chorlang. Mardonaga chiqing aka. Lulu, Aznargiz, Furo borida Gulro, Otto,
vastagar iruh parvar malishi illato. Avvalo bir assalomu alaykum, hurmatli otaxonlar, onaxonlar, opa-singillar. Bugungi bayram muborak bo'lsin. Chechmo Nazmi. Salomat bo'lsin. Bizor imroz bayram muborak shavat. Bugungi bayram qo'shaloq bayram. Men xohlardimki, mana jajji qiz o'g'lonlarimizga ham bugun bayram muborak bo'lsin. Mana ta'tilga chiqdilar. Hammalari jidoyim, iloyim yaxshi, ta'tillari yaxshi o'tsin. Mana shu dunyomiz tinch bo'lsin. Jonajon O'zbekistonimizga ko'z tegmasin ilohim. Faqat men xohlardimki, bugungi bayramimiz bayramda o'tishi kerak, to'g'rimi? Eshityapman? To'g'rimi? Bayramda nimalar yarashadi? Bayramda pul yarashadi. Pul yarashadimi? Pul, pul. Bo'lsa uy qurmaymiz yo'qmi? Hadi ketdik o'sha. Kim bo'ldi yo'q, ko'rgan olov kim bo'ldi yo'q, ko'cha kezgan kim bo'ldi yo'q, ko'rgan
Thank you.
Albatta, albatta. Birgelikte koşuk aytamız bu masa. Birgelikte koşuk aytamız mı? Kettik bu masa, varım. Yaşayın kız vatan. Ay, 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 ay.
Aziz vatan, senin mihrinden yaşayınız vatan. O'zbekiston va Tojikiston xalq artisti Mardon Mavlonovga yuzlar tarsakilar. Muhtaram xonimlar va janoblar, qadrli do'stlar, yana bir bora biz bugungi tantanali tadbirimizni yuqori saviyada o'tkazishda bugun qimmatli vaqtlarni ayamay tashib yurgan O'zbekiston yozuvchilar uyushmasi a'zosi Sanjar Tursunovga 49509 insonli harbiy qism harbiy xizmatchisi Baxshi Muhammad Sodiqovga, O'zbekiston davlat drama teatri aktrisasi, O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Munojat Teshaboyevaga, O'zbek milliy akademik drama teatri aktyori, O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Mehriddin Rahmatovga, O'zbekiston davlat filarmoniyasi xonandasi Zafar Mirzoga, viloyat drama teatri aktyori Hamza Xonovga, viloyat drama teatri xonandasi Maqsud Usmonov hamda Uzun tumanining xonandalariga o'zimizning minnatdorchiligimizni bildiramiz. Biz sizlar bilan xayrlashmaymiz, ko'rishguncha deymiz. Doimo yurtimiz tinch, osmonimiz musaffo bo'lsin. Hammamizni ham xonadonimizdan tinchlik, osoyishtalik qarimasin. Doimo sog' bo'linglar, omon bo'linglar deymiz. Tashakkur hammaga. Bo'ldi, ketdi, bayram tugadi. Lekin shu fontan baribir 5 minutga o'tdi. 5 minut bo'lsa ham fontanni syomka qila oldik. Hamma tarqalyapti mana. O'tiradiganlar o'tiradi, qoladiganlar qoladi, bizga o'xshaganlar uyga ketadi. Biz asta jilovlaymiz. Bu tomoni haligi karusel tomonlari. Bu yerda ancha odam bor mana. Qulab qo'yibdi ham. Bu bizi ko'tarmaydi. Qayta bor ku telefonaqa. Qayta bor, men lekin ko'p ko'rtiraman. Shuna kirsangiz, pasta turib qoldi. Aziz. Postlar tasvirga qarab o'yatsan. Bo'ldi. Bo'ldi.
Xullas, mana ikkinchi qismi ham o'z nihoyasiga yetdi. Ya gaylar susib chalyapti qiyoqlar. Nimasiga besh ketsak bo'ladi? Sayra aka bilan Fedi aka yarim kechasigacha mana xizmat qilyapti, qoyli.